abituriyentlar uchun ajoyib qulaylik. Rossiyaning xalqaro universitetlarida O'zbekistonning o'zida turib talaba bo'ling va o'z hududingizda ta'lim oling. Bunaqasi faqat bizda. Aldanib qolmang. O'z kelajagingizni ishonchli qo'llarga topshiring. Ross universiteti orqali oson va kafolatli talaba bo'ling. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu masala bo'yicha o'qigan bo'lsangiz, kommentariyada ham odamlar savol bergandi. Keyin bizga ham kelib murojaat qilishdi. Shu bo'yicha bir fikringizni ayting, qonuniymi, noqonuniymi? Xullas, bu mavzu bugun mana kecha ijtimoiy tarmoqlarda, internetda bu ayrimlari yuragiga g'ulg'ula soldi. Ayrimlar endi kim? Ayrimlar hozir men tushuntirib o'taman. Ya'ni qimor o'ynayotganlar. Qimor o'ynayotganlar kimlar desangiz, bu ro'zg'irishga borib taqalyapti. Xullas, avval men qonunni tilini aytib o'taman, bahona o'zingiz berasiz. Qarang, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi bor. Bu modda qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni tashkil etish hamda o'tkazish deyiladi. Hozirgi ijtimoiy tarmoqlarda blogerlar tomonidan o'ynalayotgan o'yin bu qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yin deb ataladi. Sababi u biron bir joyda ro'yxatdan o'tmaydi. O'zlari o'ziga baraban sotib olishadi, o'zlari bilet yasashadi qog'ozdan. Plastik karta ochadi. Plastik kartaga kimmidir pulini to'latadi. U puldan na soliq to'lanadi, na u pul qayerdadir ro'yxatdan o'tadi yoki uni bilet ro'yxatdan o'tadi, u masalalari yo'q. Shuning uchun bu tavakkalchilikka asoslangan qimor deb ataladi. Chunki komissiya yo'q. Ruxsatnoma yo'q. Faoliyat bilan shug'ullanish uchun tegishli o'sha qo'lidagi ruxsat berilganligi, litsenziyasi bo'lsa litsenziyasi yoki boshqa hujjati yo'q. Shuning uchun qonun aytayapti. Qonunni 278-moddasi kodeksini, jinoyat kodeksini qarang. Qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil qilish yoki ularni saqlash 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Demak, bundan tushunamizki, jinoyat kodeksini bu talabi bo'yicha qo'yilayotgan sanksiyasi bu og'ir jinoyat deb ataladi. Chunki 7 yil so'ralyapti. Endi buni o'sha harakatlar degan qismiga o'tamiz. A bandi. Takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan sodir etilgan bo'lsa. B bandi. Uyushgan guruh tomonidan yoki uning manfaatlarini ko'zlab sodir etilgan bo'lsa, 7 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Biz bilamizki, blogerlar buni bir marotaba o'tirmayapti. Birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi tur. Kimdir 100-chi turda o'tiribdi, kimdir 20-chi, kimdir 50-chi. Demak, bu takroran. Bilamizki, bu o'yinlar bitta odam tomonidan o'tkazilmayapti. Bittasi raqam ochyapti, bittasi kameraga olib turibdi, yana bittasi karta qo'yib, Telegramda puliz tushdi, sizga mana bu raqam yozildi, deyapti. Demak, bu ishgan guruh. Ikkinchi tur bo'ldimi? Takroran. U ketaveradi. Uchinchi, to'rtinchi. Demak, bu takroran. Demak, blogerlarni aynan mana shu ro'zg'irish o'tirishi qanday jazoga sabab bo'ladi desangiz, huquqshunos sifatida Jinoyat kodeksining 278-moddasi A, B bandlariga sabab bo'ladi deb aytsa bo'ladi. Bu 7 yildan 10 yilgacha jazo so'ralyapti. Men bu masalani muhokama qilmoqchi masalam to'g'risi. Chunki ko'p xatolar bo'lyapti, shunaqa ro'zg'irish o'ynalyapti, boshqa bo'lyapti, bir xil odamlar aytyapti, endi biz yutyapmiz deydi. To'g'ri, kimdir yutyapti. Lekin
noqonuniy tarzda, ya'ni qonunga xilof ravishda bo'lyapti deb o'ylayman. 1000 ta, 2000 ta odamni bitta odamga olib beryapti. Yana uni ustida o'zini ham o'sha pulini olib qolyapti. Xullas, gapiraman desang, bularni birma-bir saniman desang, hali bitta biz o'zimizni Xorazmni o'zida ham talaygina bir qancha. Mana aytmoqchi bo'lganim, ro'zg'irish o'ynaydiganlar, men sizlarga bir yomon niyatim yo'q. Boshqa biron bir hasadim ham, boshqa narsam ham yo'q. Faqatgina bu masalani men sizni ogohlantirib qo'yishim kerak bo'lgan huquqiy burchim. Huquqshunosman, shu kodeksini, shu moddasini bilganim uchun men sizni ogohlantiryapman. Hozir menga bir savol qo'yish dedi, shu savolni siz bilan o'rtoqlashaman. Xullas, ikkita blogerni shu bo'yicha jinoiy ishi boshlangan. İkita blogerniki boshlangan ekan. Eshitimcha ular o'zlarini kanalida o'tkazgan rozg'irishlarini o'chirib tashlashibdi. Bu og'irlashtiruvchi holat bo'ladi. Men shuni aytib o'tmoqchiman sizga. Chunki kimki noqonuniy narsa qilayotgan bo'lsa, biling, bu videolar skachat qilib olinadi. Bu YouTube platformasida avval qo'yilgan, keyin o'chirilgan videolar bu hammasi tiklasa bo'ladigan bu hammasi topiladigan narsa bor narsa. Siz oldingi rozg'irishlaringizni, birinchi rozg'irishingizni o'chirib tashab, 49-50-chi rozg'irishingizni aytganingiz bilan ham sizni undan oldin o'tkazgan 40 ta yoki 50 ta rozg'irishingiz haqida ma'lumot bo'ladi, bu turadi bu. Siz uni yashirganingiz bilan bu sizga og'irlashtiruvchi holat bo'ladi. Endi siz bu holatda o'zingizga yengillashtiruvchi holat qilishingiz uchun nima qilishingiz kerak bilasizmi? Menimcha endi bu tergov bilan sudga bog'liq narsa, tergov jarayonida qancha zarar berganingiz, nechta fuqaroga zarar berilgan holatlardan kelib chiqib ayb masalasi ko'riladi. Birinchidan daromad olinayapti mana. Rozg'irish o'tkazilyapti. 5000 ta bilet sotilyapti. 5000 ta biletga 5 ta mashina qo'yilyapti. 5 ta mashinani narxi deylik 4000 ta biletni puliga olsa bo'ladi. Misol uchun. 1000 ta biletni puli qayerga ketdi? Kimgadir sheriklariga pul berdi, bo'lashdi xullas. Xo'sh, endi 5000 ta biletni sotdingiz. 5000 ta biletga 5 ta mashina beradi. Lekin siz 4 ta mashina qo'ydingiz-da, sotdingiz. Bitta mashinani siz daromad qilib o'zingizda olib qoldingiz. Mana shu daromad solig'idan siz yana o'sha joyida ham daromad solig'idan qochgan holatingiz ham kelib chiqadi. Agar bu jinoyat ishini to'g'ri oxirigacha malakali degan bo'lsa, bitta kodeks bilan, bitta moddasi bilan emas, ya'ni jinoyat kodeksini o'sha daromad to'lashdan bo'yin tovlash, keyin mana shu soliqdan qochish, qimor o'ynash yoki kimnidir agar yana bitta fuqaroni arizasi olinadigan bo'lsa, firibgarlik holatlari ham kelib chiqishi mumkin. Bu qanday holatlarda kelib chiqadi? Deylik, sizga kimdir pul to'layapti kartangizga, siz u odamga bilet bermayapsiz. Siz ya'ni reklama qilyapsiz, rozg'irish o'ynaymiz, 50 ta biletimiz qoldi, 100 ta biletimiz qoldi deb aytyapsiz. Lekin o'sha fuqaro sizga ishonib, kartangizga pul o'tkazib tashayapti, Rossiyadanmi, qayerdandir, siz u odamga bilet bermayapsiz. Demak, mana shu holatda sizga nisbatan firibgarlik jinoyat kodeksining 168-chi moddasida belgilangan ayb ham kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun mana shu rozg'irish o'tkazuvchilar, men sizga eslatma sifatida buni aytyapman. Sizni bu o'tkazayotgan rozg'irishingizni noqonuniy ekanligini 2 yil oldin menga aytishgan edi, shuni bir ayting, muhokama qiling. Men aytdim, buni tegishli o'zining organlari bor, shug'ullanadigan. Ular shug'ullanib o'tiribdi, baribir qachondir bu masala ochiladi deb o'shanda ham aytdim. Endi hozir bu masala ko'tarib boshlandi. Endi bu bo'yicha mana asta-sekin jinoyat ishlari ochilib boshlandi. Kimdir rozg'irish o'tkazayotgan bo'lsa, ular qo'lga olinyapti. Ularga nisbatan o'sha o'rganish ishlari olib borilib, jinoyat ishlari ochilyapti. Shuning uchun men bu masalani sizga ogohlantirish tarzida aytib o'tyapman. Ayrimlar o'ylashi mumkin, biz O'zbekiston fuqarosimiz, lekin Rossiyada o'tirib o'ynab o'tiribmiz, bizni topa olmaydi deb. Bu ham xato bo'ladi. Chunki bilingki,
Agar siz Rossiya fuqarosi bo'lsangiz ham, O'zbekiston fuqarosi bo'lsangiz ham, siz qaysi hududda bu jinoyatni sodir qilishingizdan qat'iy nazar O'zbekiston davlati bilan Rossiya, Belarusiya, Ukraina, Qozog'iston, Qirg'iziston davlatlari, SNG, oldingi SNG davlatlari o'rtasida Minsk konvensiyasi kelishuvi bor. Minsk konvensiyasi kelishuviga asosan shu qonunda aytib qo'yibdiki, qaysi hududda qaysi fuqaro qonun buzilishi sodir qiladigan bo'lsa, shu hududda amal qiluvchi qonunlar bo'yicha jazo chorasi qo'llaniladi va ish shu hudud bo'yicha ko'riladi. Demak, bundan biz tushunishimiz kerakki, agar O'zbekiston Respublikasi fuqarosi shu qonunni buzadigan bo'lsa, Minsk konvensiyasi asosi bo'yicha bizni organlarimiz hamkorlikda u davlatdagi organlar bilan ishlab bu masalani baribir ko'rishlari mumkin. Shuning uchun fuqarolar xato qilmang. To'g'ri, pul ishlash hammaga ham yoqadi, pul ishlash yaxshi, ko'proq pulli bo'lgisi keladi, lekin ertaga jinoyat ishi bo'lgan paytda, necha yildir jazo bergan paytda u pullar sizni qutqarmaydi. Mana shu narsadan ogoh bo'ling. Men shu tushuntirishimni berib o'tishni lozim topdim, shuning uchun beryapman. Mashinaqa yurtdoshlar, rahmat e'tiboringiz uchun.